Ishlarni tugatib uyga ketyapsam, yana bittasi kelyapti, do'q qilib yotibdi-da, borib qo'rqitib. Bo'laklab tashlaymiz, ishoning, bo'laklab. Biz siz musulmonlarni bo'laklab tashlaymiz va jasadlaringizni daryoga emas, o'z yerlaringizga tashlaymiz. Ne bo'lib, bir birini qoniga tashna hammasi. Uncha odam o'ldirgisi keladi hammasini. Hammasi bir birini o'ldirib, bir birini joniga qasd qilib, shundoq katta yer. Неужели sig'maysanlar? Jimi sigirlarni siydigini ichib, sigirlarni siydigiga cho'milib, virus orttirib oldingmikin, a? Yo mag'zavi ichgan sigir siydigini ichib qo'yib, kayfing oshib qoldimi? Astag'firulloh, Olloh kifoya qilsin sizlarga. Sizlar shundoq katta yerga sig'maysizlarmi? Astag'firulloh. To'g'ri, lekin hozir aka ukalar bitta uyga sig'mayaptiyu, bitta qoringa sig'gan aka ukalar, opa singillar.